2024-декабр kuni Mang'it shahridagi Gulzor mahalla fuqarolar yig'inida Qoraqalpog'iston Respublikasida jinoyatlarni jilovlash, jinoyatchilik profilaktikasini yanada takomillashtirish, odil sudlovni ta'minlash va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish mavzusiga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda jinoiy ishlar bo'yicha tuman sudi raisi Sultonmurod Davletmurodov, tuman prokurori Javlonbek Muftullayev, tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Ulug'bek Xudoybergenov, Gulzor mahalla fuqarolar yig'ini profilaktika inspektori, shu bilan birga mazkur mahalla fuqarolar yig'ini faollari bir guruh yoshlar ishtirok etdilar. Yig'ilishda qo'lbola usulda tayyorlangan spirtli ichimliklar oldi sotisi bilan shug'ullanish jinoyatini sodir etgan shaxsning qilmishlariga oid videorolik namoyish etilib, jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi raisi Sultonmurod Davletmurodov bu videorolikda ko'rsatilgan jinoyatni sodir qilgan shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasiga ko'ra ayb qo'yilib, 2020-yilning 24-sentyabr kuni sud hukmi bilan tegishli jazoga tortilgani to'g'risida ma'lumot berdi. Sultonmurod Davletmurodov mazkur jinoyatning ijtimoiy xavflilik darajasi va xususiyatini e'tiborga olib, ushbu shaxsga nisbatan belgilangan jazo choralari haqida batafsil to'xtaldi. Bundan tashqari, mamlakatimizda odil sudlovni amalga oshirishda qo'llanilayotgan kechirimlilik va yengillik berish choralari xususida tushunchalar berdi. Tuman prokurori Javlonbek Muftullayev jinoyatchilik ahvoli, huquqbuzarliklar sodir etilishining sabab va shart-sharoitlari, jinoyatlarni fosh etish va aybdor shaxslarni javobgarlikka tortish bo'yicha maxsus teleko'rsatuv tashkil etish hamda fuqarolarni huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashishga chaqiruvchi videorolik tayyorlab, Amudaryo televideniyasi orqali muntazam ravishda yoritib borishni tashkillashtirish jamiyatimizda sog'lom ma'naviy muhit yaratilishida muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidladi. Shu bilan birga Gulzor mahalla fuqarolar yig'ini aholi vakillariga ushbu yig'ilish jarayonida namoyish etilgan videorolikdagi spirtli ichimliklarning noqonuniy oldi sotisi bilan shug'ullangan shaxsga nisbatan qonunchiligimizga ko'ra ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkinligi, lekin ayblanuvchi yashaydigan mahalla raisi tomonidan berilgan kafolat xatiga asosan uni ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan, ya'ni 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlanganini aytib o'tdi. Shuningdek, milliy qonunchiligimizdagi o'zgarishlar va yangiliklar xususida gapirib, jinoyatchilikning oldini olishda barchani birdamlikka chaqirdi. Yig'ilishda tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Ulug'bek Xudoybergenov ham so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga ko'ra, qo'lbola usulda tayyorlangan spirtli ichimliklar oldi sotisi bilan shug'ullanish jinoyatini sodir etgan shaxsga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlanishi mumkinligini ta'kidladi. Bundan tashqari, Gulzor mahallasi faollari ham so'zga chiqib, fuqarolar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda fuqarolar ham mahallada jinoyatchilikning oldini olishga hissa qo'shishi lozimligini ta'kidladi. Yig'ilishda Gulzor mahalla fuqarolar yig'ini profilaktika inspektori tumanimizda sodir bo'layotgan huquqbuzarliklar bo'yicha tegishli xulosalar chiqarib, bunday holatlarning oldini olish bo'yicha mahalla faollari bilan birgalikda aholi o'rtasida targ'ibot ishlarini keng yo'lga qo'yish va yuqoridagi kabi jinoyat va huquqbuzarliklar bo'lmasligi uchun bir yoqadan bosh chiqarib ish olib borish kerakligi to'g'risida to'xtaldi. Dekabr umumta'lim maktablarida tarbiya, tarix, huquq fan oyligi doirasidagi bir-biridan qiziqarli tadbirlarga boy o'tdi. Amudaryo tumanidagi 23-sonli umumta'lim maktabida ham dekabr oyi tarbiya, tarix, huquq fanlari uslub birlashmasi a'zolari tomonidan ishlab chiqilgan rejaviy jadval asosidagi ochiq darslar, savol-javob kechalari, sinflararo bellashuvlar, zakovat bahslariga boyligi bilan muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Ayniqsa tarix va huquq fan oyligi doirasidagi tadbirlar o'quvchilarning faol ishtiroki bilan o'tganidan hatto ota-onalar ham mamnun bo'lishdi. Tarix va huquq fanlari uslub birlashmasida faoliyat olib borayotgan Muhabbat Rahimboyeva, Orifjon Yusupov va Sharofat Rahimboyevalar tomonidan 3-ta sinfda ochiq darslar o'tkazildi. Tariximiz ma'naviyatimiz ko'zgusi. Biz tarixni o'rganamiz mavzularida savol-javob kechalari, zakovat bahslari o'tkazildi. Fan oyligi doirasida o'tkazilgan barcha tadbirlar oylik yakunida umumlashtirildi. O'quvchilar faolligini oshirish, ularning fan oyligi davomida egallagan bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlash maqsadida Yangi yil bayrami arafasida 7-sinf o'quvchilari ishtirokidagi fan oyligining yakuniy bosqichi uchun rejalashtirilgan Jayhun va Asrlar sadosi guruhlari o'rtasida sinflar aro bellashuv o'tkazildi.
Қызғын бақсылар зәковатны шархлау үші савал жавапларге бой өткен тәдбірді мәктәп директоры Бабажан Яхшимов іштірок етіп, ұслуб бірләшмі азалары томаныдан тарих ва хуқ фан ойлеге муваффақиятли тәшкел етілгеніні мамнуниет білән етроф етті. Шу білән бірге 7-ші сыныфлар ортасыда өткезілі өткен зәковат бақсыларыда Джейхун ва асырлар садосы жамаларге кәтті ютықлар тіләді. Тәдбірді Джейхун ва асырлар садосы жамалары өзлерінің тарих ва хуқ фанлардан білімдарлықларыны намойыш етішті. Түрлі мавзуларда шуныңдек ватанымыз тарихы, дүния ва дін тарихыге ойт саваларге анық ва пухта жавап бердилар. Шуныңдек хар иккеле жамо фан ойлеги дойрасыда өзлері езген рефератлар дайорлеген тарихи альбомларыны хам намойыш еттілар. Тәдбір якунида фаол оқучылар мәктәп мамуриеті томонидан тақдирландилар. Шуныңдек ушбу мәктәпнің 3-чі А сыныфыда оқыш фанидан ачық дәрс өткезілді. Мавзу яңгы йыл ва яңгы йыл билан боғлық ан-аналар деп номланды. Ушбу ачық дәрсні өткезіштен мақсад пандемия шароидида оқучыларның жамоа болып байрамны нишонлашларының алдыны алыш, яңгы йыл ойлави байрамлар сырасыге кірішіні, айнықса, хазіргі пандемия шароиди билан боғлық Сауықны сақлаш вазірлігі томонидан елон қилинген чеклауларга амал қилинген холда байрамны хар бір оқучы ата-аналары билан кутуп алыш зарурлигини тушунтиришдан ибарат эди. Шундан соң оқучыларның түшінчелеріні янада бойтыш мақсадыды, қыш ойларыда болалар қандай ойылар ойнайды. Еңгел байрамыны қачан ва қайырды өткезамыз кебі саваллар бойча оқучыларның нұтқы сынаудан өткезілді. Улар ұшбу саваларге хан фаолик білен жавап берділер. Шуны алоқыда етроф етіш керек ке, мәктәпті башланғыр сыныфларда 3 нафар оқытучы фаолиет юртады. Улар өз фаолиетлары давамыда өзара тәжриба алмашыш, сыныфлар арабиелләшулар, фаллар бойча савал-жавап кечелары өткезіш барасыда даими хамкарли қылышады. Бой са оқучыларның бір-бірден қолышмай, өзара мұсабақа тарзыда білім алышларда мұхым ахамият кесіп етмақты. Мен 23-ші салды мәктәпнің мәнәуи мәрифи ішлабыча директор орынбасары Яхшимов Бабажан мұғама. Мәне 2019 жыл біздің мәктебімізге жары ремонт келді. Жары ремонтта мына біздің мәктебімізде жұндай яңғы ешіклер ба, ақу айналар білен тәмірләп берді, тәмірләп берілді. Мәктебімізге яна компьютерлар, 15 тана компьютер білен компьютерлар, яңғы компьютерлар келіп, компьютерлар білен тәмірләнді. 7 сыныфымызға яңғы жықаслар келді, парта, доска, шкафлары білен әммәсін тәмірлеп берді. Бұның үшін біз шу дәулетіміз президенттіге ва шу ненің әмідері туман әкімілігіге кәттен мұнаттар шығымызды білдіреміз. Бұндан кейінем шу немелеріні ақлаш үшін шу 23-ші мәктепте біз шу тәлім салақатыны көтеріп дәулетімізге ва Өзбекистанымызға кәтті қысса қошамыз. Мәне бүкін мәктемізді өткізілген тәдбірді Рахымбаева Мұхаббат, оқу фаны оқытушысы Юсупов Арыпжан шу тәдбірні тәйірлап, шу тәдбірге тәйірлап көріп, шу мәктепті оқуқ ва тарих фаны бойынша әлім тәдбірлерін тәйірлап, тәдбірлерге тәйірлап көріп, әмін әсені өз жайға қойып, өз орнында қойып, мәне шындай оқушыларымыздың салақатыны, білім салақатыны ва оларының тәдбірге болған нелеріні, қызықшыларыны әмәсіні көрсетіп берділер. Umumta'lim maktablarida dekabr, tarix, tarbiya va huquq fanlari oyligi doirasida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazildi. Fan oyligi doirasida barcha maktablarda bir-biridan qiziqarli tadbirlar, innovatsion dars mashg'ulotlari tashkil etilib, o'quvchilarning bilimlari oshirildi. Amudaryo tumanidagi 75-ci sonli maktabda ham fan oyligi doirasida turli tadbirlar o'tkazildi. Ayniqsa, tarix fani bo'yicha oylik davomida sinflar aro, guruhlar aro bellashuvlar tumanimiz, Qoraqalpog'iston va O'zbekiston hamda qadimgi dunyo tarixi, shuningdek, O'zbekistonning yangi tarixiga oid referatlar, suratli albomlar tayyorlandi. O'quvchilar tomonidan o'lkam tarixi mavzusida ko'rgazma tashkil etildi. Ko'rgazmadan joy olgan Buyuk Amir Temur davlatchiligi tarixiga oid referat va insholar, tarixiy suratlar lavhalari o'quvchilarning Temuriylar saltanati haqidagi bilimlarni yanada mustahkamladi.
Бір ой давам еткен тарих фан ойлиги дайразида өткезілген ачық дарслар, семинар тренинглерді мектепнің тарих фан оқытушылары орген-орген тамойлы асасыда өзара тәжірибе алмаштылар. Оқушылар ортасыда ватанымыз тарихи юзасыдан рефератлар таллауы, иншалар ва расымлар таллаулары өткезілді. Фан ойлиги якуныда барча тадбірлар умумлаштырылды ва өлкем тарихи мавзусыдаги көргезме арқали оқушыларның ең сара ішлары намойш етілді. Shuningdek, oylik doirasida o'tkazilgan sinflar aro bellashuvlarda, guruhlar aro zakovat bahslarida hamda referat va insholar tanlovlarida o'z bilimdonliklarini namoyish etgan o'quvchilar eng yaxshi insho, eng yaxshi rasmlar mualliflarining nomlari alohida qayd etilib, maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Fan oyligining yakunlovchi bosqichida ishtirok etgan tuman xalq ta'limi bo'limi o'qituvchilari Odilbek Xaytimbetov va O'tkirbek Matmurodovlar Ulkan tarixi ko'rgazmasiga yuqori baho berdilar. Shu bilan birga fan oyligi doirasida o'quvchilar tomonidan tayyorlangan referatlar ona vatan tarixi, tumanimiz hamda o'quvchilarning o'zlari istiqomat qilayotgan mahallalar tarixiga oid insholar, maktabning havaskor rassomlari chizgan tarixiy suratlarning mazmun mohiyati, ushbu ijodiy ishlarning yoshlar ma'naviyatini yuksaltirishdagi ahamiyat xususida atroflicha to'xtaldilar. Tarix va oyligi yakuniga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbirda o'quvchi yoshlar xalqimiz sevgan adib va shoirlarning asarlaridan parchalar, bir-biridan ta'sirli she'rlar o'qidilar. O'lkam tarixi mavzusidagi ko'rgazmali ma'naviy ma'rifiy tadbir o'quvchilar qalbida ona yurtga muhabbat, ma'naviy qadriyatlarga va xalqimizning buyuk tarixiga hurmat tuyg'ularini yanada mustahkamladi. Mana bugun nomer 75-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tarix fan oyligiga bag'ishlangan ko'rgazma tashkil qilindi. Bu ko'rgazmani qilishdan asosiy maqsad o'quvchilarning tarix faniga bo'lgan qiziqishini orttirish va yanada bilimlarni chuqurroq o'rgatishdan iborat. Dekabr fan oylik doirasida o'quvchilarimiz tomonidan rasmlar tanlovi, insholar tanlovi, rifalatlar tanlovi bo'lib o'tdi va bunda o'quvchilar faxriy yorliqlar bilan ham taqdirlandi. Fan oylik doirasida o'qituvchilarimiz tomonidan barcha sinflarda ochiq darslar o'tkazildi. Viktorina savol-javoblar, kechalar tashkil qilindi. Bu muzeyda ko'rgazmamizda tashkil qilingan buyumlar ota-bobolarimiz yaratgan, qo'llagan tarixiy buyumlar, kitoblar, tarixiy hamda mehnat qurollari bilan tanishtirdik.